Bugün maktabimizga yana ta'kidlab o'tganimizdek poytaxt ta'zimidan, mamlakatimizning yuragidan maktabimizni bir ziyorat qilib, bir taassurotlar bilan qaytish maqsadida Sirojin akaning shogirdlaridan, Sirojin akaning safdoshlaridan, O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasining a'zosi, shoir, filologiya fanlari nomzodi, dotsent, katta olim, ilm ahllaridan mana To'lqin Eshbek maktabimizga tashrif buyurganlar. Hozir so'z navbatini To'lqin akaga ulaymiz. Fikr mulohazalar bilan birga o'rtoqlashamiz. Marhamat To'lqin. Aziz o'quvchilar, aziz ustozlar, men nihoyatda hayajondaman. Bundan bir 52 yillar avval mana shu maktabni bitirib, oddiy bir qishloq bolasi, qayerdasan Toshkent deb borib, uni o'zlari ancha ko'paytib bergan. Shu tramvaydan oxirigacha kelib, haligi Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakulteti qayerda ekan deb izlab kelgan kecha qishloqlik bir bola edim deb ko'p faxrlanib gapiradilar. Yillar o'tib, bugun O'zbekistonda Abdulla Oriflarni, Erkin Vohidovlarni darajasidagi shularning o'rnida O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi bo'lib, O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi, senator shoirimiz darajasiga yetgan, butun millatning faxriga, butun O'zbekistonning faxriga aylangan davlat va jamoat arbobi va ulug' shoir ustozimiz o'qigan maktabda mana hozir men juda bir boshqacha hayajondaman. Endi oqqan daryo oqaveradi degan bir ajoyib kalom bor. Mana shu kitobimga, yangi chiqqan navbatlar to'plamimga ustozimiz Sirojin akam so'z boshi yozib berdilar. Endi bu albatta biz uchun juda katta faxr. Zarafshonning To'lqin elchisi deb bir joylarigina sarlavha qo'ygan. Men o'qishga kirgan yili 1980-yili. Sirojin aka mana shu jurnalistika fakultetini bitirgan. Ular bitirgan, diplom ola boshlagan. O'sha yili bizlar kirib, Sirojin Saidlarim mana shu yerda o'qigan, Abdulla Orifov shu yerda o'qigan, O'tkir Hoshim shu yerda o'qigan, Mirzo Kenjabek shu yerda o'qigan deb juda bir boshqacha faxr bilan shu ustozlarga ergasha boshlaganmiz. Mana hozir 46 yildirki men uchun Sirojin akam bilan kunda kunora hamnafasmiz. Ustozning o'gitlariga amal qilamiz. Ustozning yurgan yo'llardan yurgimiz keladi. Bugun mana bu maktabga kelib, O'zbekiston xalq shoiri Sirojin Said kutubxonasini ko'rib, birdan o'yladim. Men ham Sirojin akam darajasiga yeta boshlasam, o'zim o'qigan maktabga bir katta homiylik qilib, bitta mana shunday bir sinfxona ajratib, kitoblar bilan ta'minlab, men ham bir kutubxonam tashkil qilsam, bu navbatdagi orzuyim ekan degan bir fikr paydo bo'lib turibdi. Endi oqqan daryo oqaveradi, gul ungan joylardan gullar unadi deganday, mana hozir shu maktablarda, shu partalarda o'tirgan o'quvchilar ertaga ustoz Sirojin Said izdoshlari bo'lishi, o'shalarning shogirdlari bo'lib, shu Surxon elini, Saraosiyoni mana 45-maktabda dovrug'ini dunyo qadar ko'taradigan sizlar yoshlarsizlar albatta. Mana suratlarga boqib odam juda xursand bo'lib ketasiz. Mana maktabga kiraverishda muhtaram prezidentimiz adabiyotning eng katta homiysi, bugungi zamonaviy adabiyotimiz uchun, ijod ahli uchun nihoyatda bir misli ko'rilmagan bir katta ishlar qilib beryapti. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bilan qo'l olishib, shundoq turishi, agar bundan 60 yil avval ustoz, siz u paytda yosh o'qituvchi bo'lib yurgan 60 yillar avval bir kun kelib Sirojin Said O'zbekiston rahbari bilan qo'l ushlashib, suratga tushib, mana shu yerda surati bo'ladi desa, tasavvurimizga ham sig'dira olmasdik. Yurtboshimiz bilan birga borib, hajlarga borib, Ka'batullohlarning ichiga kirib, mana shunday vatanimizning faxriga aylangan hoji ustozlar, muhtaram prezidentimizdan, uning eng yaqin safdoshlaridan yonida yurgan Sirojin Said albatta hammamizning g'ururimiz, faxrimiz. Biz shunga munosib o'qishimiz, shunga munosib shogirdlar bo'lib kamolga yetishimiz kerak. Men o'zim asli Samarqand viloyati Ishtixon tumani maktabida o'qiganman.
buldozerchi bo'lishni orzu qilardim. Yoshligimdan shu qishloqda buldozer haydasam, shunday dalalarni shudigon qilib ketyapman, orqamdan qushlar bunday qo'nib, boyagina hasharotlar terib ketyapti deb nuqul shunaqa romantik xayol bilan yurardim qishloqda. 3-sinfga o'tgan paytimizda, 3-sinfda o'qiyotgan paytimizda bir kun shunday maktabga kelatsam, sinfdoshlarim yugurib chiqib, "To'lqin, seni maqolang chiqibdi" dedi. "Qayerda?" dedim. "Ana devorli gazetada" dedi. Endi 3-sinf bolalar yurmaydi, yuguradi. Faqat yugurib yuramiz. Yugurib borib qarasam, a'lo bahoga o'qiymiz deb sarlavha qo'yilgan bir chiroyli maqola. Biz mana shunaqa u paytlarda pionerga o'tishga qiziq gapida bir mana shunaqa bo'ldik. Endi biz yana ham a'lo baholarga o'qiymiz. Men kelgusida albatta o'qib ziyoli bo'laman deb chiroyli gaplar yozilib, tagiga To'lqin Eshbekov 3-sinf o'quvchisi deb yozib qo'yilgan. Shunday xursand bo'lib o'qib to'ymayapman. Hamma o'qiyapti. Hamma menga qarab, "O'zing yozdingmi?" "Yo'q, albatta" dedi. "Men yozmay kim yozadi? Sen yozdingmi?" "Ha, o'zim yozdim"da. Keyin dars boshlandi, kirdik. Shu xayolim dars tugay qolsa, borib maqolamda o'qisam. Tanaffus bo'ldi, yana duv deb yugurib borib meni maqolamda o'qidik. Yana dars boshlandi. Xullas 4 soat darsdan keyin, 4-soatdan keyin ham hech ko'zim uzilmay maqolamni o'qib, sinfdoshlarim keta boshladi. Endi burildim, Isoqil O'tayev degan yoshlar yetakchisi, u paytda pioner vaziyatida edi. "To'lqinboy bu yoqqa kelchi" dedi. Sekin oldiga bordim, hokamni dikkilladim. "Assalomu alaykum muallim. Maqolang juda chiroyli chiqibdi" dedi. "Ha, muallim" dedim. "O'zing yozdingmi?" "Ha, albatta o'zim yozdim muallim" desam, "Sen haqiqiy jurnalist bo'lar ekansan. Shunday yolg'on gapiryapsanki, shu yolg'oningga o'zing ham ishonib qolyapsan." "Uni men yozdim-ku" dedi. Chunki men uni yozmagandim-da, muallim meni nomimdan yozib yuborgan ekan. Ana shundan boshlab menda endi tinchlik yo'qoldi. Shu to'xtovsiz yozmasam chiday olmaydigan bo'lib qoldim. "Ha, muallim aytdiki, bundan keyin" dedi, "men senga o'rgatdim" dedi. "Ana shunday maqolalarni o'zing yoz" dedi. Xullas yozmasam tura olmaydigan bo'lib qoldim. Sinfdoshlarim o'zi ismiga she'rlar aytib yurardim, yozib berardim. Shu bolalikdan shu narsaga qiziqqanman. Keyin bir yildan keyin meni o'sha Devoriy gazetaga redaktor, hozir muharrir deymiz, redaktor deb yozib qo'ydi. "Endi gazetani sen chiqarasan" dedi. Xullas yaxshi o'quvchilarim bilan birgalikda gazeta chiqarib o'sha paytda shu taqdirimga ijod deb yozilgan ekan, 1980-yil 127 ta maqola chiqarganman, qarang. Shu qishloq sharoitida ruchkada yozib, konvertga solib, jo'natib, gazeta chiqarib, qishloqlarga kelaverardi pochta. Shuni ko'rib, mana shu darajaga yetdik. Mana hozir 46 yildan beri endi bizda juda katta baxtimiz, Sirojiddin akamdan erishgan baxtni bir qismiga erishib turibmiz. Men yoshligimda bir odamlarga havasim kelardi, yoshligimda. Kimlardir Amir Temurni ko'zi bilan ko'rgan. Balki ko'rishgan. Kimlardir Mirzo Ulug'beklarni ko'rgan. Kimlardir Alisher Navoiyni ko'rgan, ko'rishgan. Kimlardir Mirzo Bobur boboni ko'rgan, ko'rishgan. Qanday baxtli odamlar bo'lgan ekan deb o'ylardim. O'ylab qarasam, kelgusi asrlarda 100 yil, 200 yildan keyin kimdir menga o'xshab shunaqa bir soddalik bilan bizlarni ham aytsa kerak. Kimlardir Sharof Rashidovni ko'zi bilan ko'rgan. 2 marta qo'l berib ko'rishganman Sharof Rashidov bilan. Bir marta qishlog'imizga kelganda, bir marta talaba paytimizda Yulius Pichuk degan bir shu bir ijodkorning uy muzeyi tashkil qilinganda, shu muzeychasi. Shu bir ma'lumot bo'lgan ekan bizda. Kimlardir mustaqillik asoschisi birinchi prezidentimiz Islom Karimovni ko'rgan-ku degan. 4-5 marta qo'l berib ko'rishganmiz. Sirojiddin Said ustozlar ham ularning nazarida katta o'sha unvonlar olib, shu mustaqillikning poydevorini mustahkamlashda katta xizmatlari bo'lgan. Pirimqul Qodirovlar, Odil Yoqubovlar, Abdulla Orifovlar, Erkin Vohidovlar, Muhammad Yusuflar, O'tkir Hoshimovlar, yana bir qancha
mana shu Surxon elini o'zidan Tog'ay Murodlar, Shukur Xolmirzayevlar, Sirojiddin Saidlar, Mirzo Kenjabeklarni ham ko'rganlar bugungi deb havas qiladi, Xudo xolasa. Qarangki, biz shular bilan safdosh bo'lib, har birini etagidan tutib, qo'l berib ko'rishib, duolarni olish bizni avlodning katta baxti bo'ldi. Mana sizlar ham o'sha bugun O'zbekistonning endi eng yetakchi peshqadam shoirlardan biri, O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasining raisi, bu kishidan ilgariroq Muhammad Ali, undan ilgari uzoq yil Abdulla Oripov rais bo'lgan. Mana shunday ulug' ustozlarning shogirdimiz. Shular bilan biz ham nafas bo'lib, bir maktabda o'qib, shu kishining izdoshi bo'lganimizni faxrlanish sizlarga ham nasib etsin. Sizlarga barchalaringga omad tilaymiz. Hali aytganimdek, gul ungan joydan yana gullar unsin, oqqan daryolar oqsin, otlar o'rnini toylar bossin degan xalqimizning maqoli bejiz emas. Shu hammalaring dunyoga mashhur shifokor, o'qituvchi, shoir, yozuvchi, olim, olima, hatto oddiy dehqon bo'lganingizda ham sizni dunyo taniydigan bir dehqonga aylanishingizni istaymiz. Ma'lum, siz juda yaxshi bilasiz, oddiy dehqon Faxriddin Zaynaldinovmidi, Zaynaldiy Faxriddinovmidi, haligi limon yetishtirib, haligi kosmosga ham uchadiganlarga sovg'a qilib, butun dunyoga mashhur bo'lib ketgan. Bo'laman degan odam oddiy dehqon sifatida ham bo'lar ekanda. Endi Surxon eli Alpomishlar yurti deymiz. Alpomish avlodlari deb hammamiz faxrlanib qaraymiz. Undan tashqari o'sha Alpomishdan salohiyati kam bo'lmagan 100 dan ortiq, endi uni solishtirib bo'lmaydi, Termiziy bobolar, shundan 70 dan ortig'i UNESCO'ni o'sha dunyo tan olgan allomalari kitoblariga kirgan va mana bugun o'sha Sirojiddin Saidday ustozlarni maktabdoshi, izdoshi bo'lgan siz yoshlar ertaga haqiqiy yangi O'zbekistonni poydevorini mustahkamlab, 3-uyg'onish davrini yalov bardorlarga aylanishlaringizga tilakdoshman. Salomat bo'ling.